Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana, Xudo xohlasa, ko'rsatgan kontentlarim uyda bitirdik. Bitta tarafi bitdi. Mana, ko'ringlar, judayam trendga chiqib ketgan "Ish haqi qancha?" deganlar mana shunday bo'ladi. Mana, radiatorgacha keldi. Hammasi izolyatsiyada. Mana, ko'ringlar, xomutlarda chiroyli. Mana shunaqa ishlar qilindi bu uyda. Hozir yana sizlarga davomini ko'rsataman. Bu uyda yana qaranglar, теплый polimiz ham bor. Bu yerda прихожка и ikkita dush bilan bitta xonani теплый pol egasi xohlagan, shunday qilishdi. Kirib ko'rasizlar ishimizda qanday chiqqanini. Hozir mana xonaga taklif qilaman. Mana bu xona burchak bo'lgani uchun uchta batareya qo'yilgan, kichkinaroq kichkinaroq qilib, и теплый pol четкий qilib to'shalgan. Bu xonamiz детский спальня bo'lyapti, lekin buni tagi katta chorraha bo'ladi. Endi chorraha deb o'zimiz qo'yganmiz. Перекресток, qaranglar. Mana shu yerda o'zida hammasi tarqalayotgan joyi shu bo'ladi. Mana, ko'ringlar, qanaqa bo'lgan. Mana, kanalizatsiyalar, trubalar ham shu yerda uchrashib, hammasi котельный ga qarab ketadi. Do'stlar, qaranglar, mana hamma trubalar trassa bo'lib kelyapti. Котельный miz bu tarafda bo'ladi. Hozir biz котельный ga olib kirishdan oldin shu xonani ichida buni опрессовка ga qo'yganmiz. Mana, havoda turibdi, 6,5 kilo. Hozir tekshirib ham beraman sizlarga. Mana, bu 3 kundan beri turibdi. Mana bu xonani tagida hamma trassalar o'tib, котельный ga chiqib ketyapti.